Assalomu alaykum. Siz bilan Botplace jamoasi oldingi videoda biz Telegramda test pizza chatbotini yaratishni boshladik. Savatni so'zladik va mahsulot miqdorini boshqarishni o'rganib oldik. Bugun esa buyurtma tasdiqlangandan keyingi qadamlar bilan tanishamiz va boshqa yangi funksiyonallarni sinab ko'ramiz. To'liq tushunish uchun avval oldingi videoni tomosha qiling. Aks holda ba'zi qismlar chalkash bo'lib qolishi mumkin. Boshladik. Hop. Savatdan keyin, masalan, asosiy ssenariyga qaytish uchun har qanday belgini yuborsak, boshqa menyuga qaytamiz. Shuning uchun oxirgi xabarga bosh menyuga qaytish uchun ixtiyoriy iborani kiriting deb qo'shish mumkin. Sizning buyurtmalaringiz tugmasini so'zlash uchun asosiy ssenariyga qaytamiz. Buning uchun maxsus ekspert bloki bor, buyurtma ro'yxati. Bu blokda barcha buyurtmalaringizni shu yerda saqlanadi deb xabar beramiz. To'lov uchun PayMe tizimini ulash uchun so'zimlarga o'tib, endpoint URL sifatida berilgan havolani va ID kassani kiritishingiz kerak. Orqaga qaytish tugmasini qo'shamiz va uni asosiy blokka yo'naltiramiz. Telegramda nima bo'layotganini ko'ramiz. Sizning buyurtmalaringiz tugmasini bosamiz va mana shu pizzalarni ko'rishimiz mumkin. To'lov tizimi ulangan bo'lsa, to'lash mumkin. PayMe tizimini ulash uchun faqat so'zimlarda havolani va ID kassani kiritish kifoya. Qolgan qismini batafsil ko'rsatmayman, lekin bu ma'lumotlarni kiritib, to'lovni osonlikcha so'zlasangiz bo'ladi. Botni qaytaga ishga tushirib, sizning buyurtmalaringizga o'tamiz. Katalogni ko'rishning uchun qulayroq usulni ko'ramiz. Qidiruv yoki tez qidiruv tugmasini qo'shamiz. Tugma so'zlamalariga o'tamiz, uni matn emas, Telegramning ichki botini ochish sifatida so'zlaymiz. Bu yerda reshotka va ingliz tilida tag deb yozamiz. Buni eslab qolish mumkin. Saqlashni bosamiz, katalogga o'tamiz. Ekspert bo'limidan Telegram ichki bot blokini qo'shamiz va undan ro'yxat o'qish blokini o'tamiz. Botni tanlaymiz. Pizza ro'yxatini qidiruv maydoni sifatida nomini, rasm va nomi tavsifini ko'rsatamiz. Hammasi tayyor. Qidiruv ishlashi uchun bot fazerga o'tamiz. Botni tanlaymiz. Bot settingsda inline modni yoqamiz va OK ni bosamiz. Botni qayta ishga tushiramiz. Tez qidiruv tugmasi paydo bo'ladi. Yonida strelka ko'rinadi. Tugmani bosamiz. Ro'yxat qo'shimcha menyusiz ko'rsatiladi. Masalan, mana shu pizzani tanlab buyurtmaga o'tamiz. Qayta buyurtma, telefon va manzil qayta kirish shart emas, faqat tasdiqlash kerak. Endi xabarnomalarni ulashni o'rganamiz. Mijoz buyurtma berganda xabarnoma olish uchun so'znomalarga o'tamiz. Xabarnomalar bo'limida Telegramni va xohlaganingizni kirishingiz mumkin. Endi barcha xabarnomalar shu Telegramga keladi. Hozir esa videoni orqasidan qaytarsangiz kifoya. Sahifani yangilaymiz. Xabarnomalar ulangan. Agar hisobda username bo'lmasa, xabarnomalar kelmaydi. Shuning uchun buni so'zlash muhim. Buyurtma qilamiz. Manzilni tasdiqlaymiz. Xabarnoma keladi. Bot
mijoz ismi, username, telefon raqami, manzil va buyurtma haqida ma'lumot yuboradi. Spisklarda pizzani tanlasak, mahsulot miqdori mijoz buyurtmalariga qarab kamayadi. Buyurtmalar bo'limida mijozning qancha summa buyurtma berganini ko'rish mumkin. Uni qo'lda qabul qilish, bekor qilish yoki yetkazib berilganda belgilash mumkin. Buyurtmalar mijoz to'lov tizimi orqali to'laganda yoki qo'lda bekor qilinganda yoki to'langan deb belgilanganda tozalanadi. Shunday qilib, Telegram chatbot do'konini oddiy tarzda yaratish mumkin. Bu yerda mijozlar xabarlarni o'qish, bot orqali yuborilgan yozishmalarni ko'rish, qo'shimcha messenjerlar, masalan, VKontakte ulash, uni yangi mahsulotlarga haqida xabarlar yuborish va konversiyani kuzatish, masalan, qaysi tugunlar qancha odam tomonidan bosilganini ko'rish mumkin. Batafsil ma'lumot uchun YouTube kanalimizda chatbot yaratish bo'yicha qo'llanmalarni ko'ring. Obuna bo'lish, like qo'yish va izoh yozishni unutmang. Biz har doim javob beramiz. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat.